Xitoy xalqaro kun tartibida turayotgan Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyatini inkor qilib, Sharq Turkistonda xalqni bostirish va nazorat qilish uchun ta'sis qilgan atalmish qonun xizmat punktining xalqning kishilik huquqini yaxshilash uchun ishlatilganligi haqida jar soldi. Xitoy tashviqot organi Tangirtog to'rining xabar qilishicha, atalmish Uyg'ur avtonom rayonlik 14-navbatli xalq qurultiyi 2-chi yig'ini 3 maydon axborot e'lon qilish yig'ini 1-fevral tushdan burun 2 yig'in axborot markazida o'tkazilgan. Atalmish Uyg'ur avtonom rayonlik bosh ishchilar uyushmasi partiya guruhining sekretari muavin raisi Chin Jungquan muxbirga Sharq Turkistonning navbatdagi vaziyatini burumlab tanishtirib, avtonom rayonimiz 300 dan ortiq qonun xizmat punkti ta'sis qilib, xizmatchilarning da'vo talabi va huquq manfaatiga kafolatlik qildi. Bu o'rinlarga har darajalik ishchilar uyushmalari va advokatlarni ishchi qonun bo'yicha moslashtirib, ishchi xizmatchilarning huquq manfaatini qo'g'dash, psixika sog'lomligi qatorliq mulozimatlar bilan ta'minlandi deb bildirilgan. Dünya Uyg'ur qurultiyi 2024-yillik Nobel tinchlik mukofotiga nomzodlik ko'rsatilgan bo'lib, mazkur tashkilotning bu mukofotning nomzodligiga 2-chi qatim ko'rsatilishi hisoblanadi ekan. Dünya Uyg'ur qurultiyi 6-fevral kuni bu haqda e'lon qilgan axborotda aytilishicha, Kanada parlament a'zosi Xalqaro kishilik huquq komiteti guruhining muavin raisi Aleksis Peronel Doke bilan Italiya Kengash palata a'zosi, Italiyaning sobiq tashqi ishlar ministri Giulio Trezzi Dünya Uyg'ur qurultiyining bu yillik Nobel tinchlik mukofotining nomzodligiga sungan. Xitoyning mamlakatlik millatlar ishlari komiteti o'tgan hafta Xitoy Kompartiyasining nazariy va afkori bo'lgan izdinish jurnalida maqola e'lon qilib, osonliq millatlar masalasiga doir fikr, munozara va shuningga munosabatli masalalarni texnik qattiq kontrol qilishni ta'kidlagan. Maqolada osonliq millatlar to'pidan keladigan xatarning ko'payayotganligi tilga ilinib, ideologiya xizmatining mas'uliyat mexanizmini ijro qilish talab qilingan. Janubiy Xitoy attiganlik gazetining bildirishicha, maqolada mundaq deyilgan: Biz cho'qim 3 xil kuchlarning singib kirishini qat'iy to'sishimiz kerak. Biz cho'qim osonliq millatlarga munosabatlik nashriyat buyumlarini texnik qiliplashtirishimiz kerak. Amerika va Xitoy iqtisodiy xizmat guruhining 3-chi qatimliq uchrashuvi o'tkazilgan bo'lib, Amerika va Xitoy amaldorlar ko'rishib, iqtisodiy krizis va ularga qarshi hamkorlikni muzokara qilgan. Yig'in haqida e'lon qilingan bayonotda Amerika amaldorlarining Xitoy sanoat siyosati amaliyoti va ishlab chiqarish iqtidorining ishib ketishi va uning Amerika ishchilari va shirkatlarga ko'rsatilgan ta'sir qatorliq ko'ngil bo'ladigan masalalarni o'tirg'a qo'yganligi bildirildi. Amerika Moliya Ministrligining bayonotida 5-6 fevral kunlari ochilgan yig'inning 2024-yil iqtisodiy xizmat guruhining tunji yig'ini ekanligi va tunji qatim Xitoyda o'tkazilganligi xabar qilindi. Xitoyning Rossiya import savdogarlari bilan muomala qiladigan asosli banklardan biri bo'lgan Chuju bankisi savdo faoliyatlarini to'xtatgan. Xabar qilinishicha, Chuju savdo bankisi xaridorlarga Rossiya bilan bo'lgan savdoning to'xtatilganligini uqtirgan. Gazet manbalarining aytishicha, banki boshqaruvchilari oldingi hafta xaridorlarga Belorussiya va Rossiya shirkatlari shundaqla shaxslar bilan savdo qilishni to'xtatganligini uqtirgan. Bir manba gazetida mundaq deyilgan: Davlat sistemasi orqali pulning yo'tkilishi Amerikaliklar va Yevropaliklarga ko'rinmasimi, bularning hammasi g'arbdagi kasbdoshlarining bankidan talab qila oladigan dokumentida aniq ifodalanadi.